Washington'dan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Obama noqonuniy immigratsiya oqimini to'xtata oladimi? Diniy muassasalar ilojsiz muhojirlarning dardiga malham. Inson huquqlari kengashi AQSh nazarida ishonchli organ. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Meksika va Texas orasidagi chegarada o'ziga xos inqiroz vujudga kelgan. Amerika uchun hozir bu eng dolzarb muammolardan biri. Immigratsiya oqimi to'xtamayapti. Bu davlatdan boshpana so'rab kelayotganlarning aksariyati yosh bolalar. Markaziy Amerikadan yopirilib kelayotgan ko'plab muhojirlar Qo'shma Shtatlar hududiga kirgan bolalarga darrov qochqinlik maqomi beriladi deb hisoblaydi. Aslida unday emas. AQSh bilan chegaradosh bo'lmagan davlatlardan kelgan bolalar deportatsiya qilinishi mumkin. Faqat avval ularning ishi o'rganib chiqilishi kerak. Ish shunchalik ko'pki, chegara nazoratchilari ularni ko'rib ulgurmayapti deydi ilgari chegara qo'riqchisi bo'lib ishlagan Karl Henderson. Ko'proq resurslar kerakmi albatta. Bu muammoni hal qiladimi? Yo'q. Chunki bu odamlar chegara qo'riqchilarini aldab o'tishga urinmayapti, balki chegaradan o'tiboq o'zlarini nazoratchilarga topshiryapti. Hendersonning aytishicha, AQSh bolalarga to'g'ridan-to'g'ri boshpana bermaydi. Ularning ishini ko'rib chiqish esa bir necha oyga cho'zilishi mumkin. Bu arada bolalar va ular bilan birga bo'lganlar Amerikada qolishi mumkin. Tanishlarimning aytishicha, ko'plab soxta oilalar ham uchraydi. Bir o'zi kelayotgan odam yo'lda yolg'iz bolalarni ko'rib qolsa, ular bilan kelishadi. Men sening tog'ang bo'laman, otang bo'laman deb birga topshirishni ko'zlashadi. Makalen shahrida mahalliy cherkovlar, xayriya tashkilotlari va davlat idoralari ishi ko'rilayotgan muhojirlarga yordam ko'rsatmoqda. Cherkov xodimi Norma bu haqda shunday deydi. Birinchi kuni 200 odamga xizmat ko'rsatdik. Shundan beri har kuni 100, 150 yoki 200 odamga yordam beryapmiz. Har kuni har xil. Yil oxirigacha Makalen shahrining o'zi yordam dasturlari uchun 500,000 dollardan ortiq xarajat qilishi kutilyapti. Xyustondagi Rice universiteti professori Mark Jonesning aytishicha, immigratsiya federal masala bo'lgani uchun mahalliy hokimiyat Washingtondan yordam kutadi. Hamma xarajatlarning qoplanishini prezident Obamadan so'rashadi. Masala shundaki, prezident bu sarflarni ko'tarishga tayyormi? Yoki hamma og'irlik Makalen kabi shaharlar, Texas shtatining Hidalgo va Cameron kabi okruglar zimmasiga tushadimi? Prezident chegarada yuz bergan favqulodda holat uchun Kongressdan 4 milliard dollar so'rayapti. Ammo bu bolalar ishini to'liq o'rganib chiqish uchun yetmaydi, deydi Jones. Hukumat bolalarni kuzatish uchun yetarli resurslarga ega emas yoki ulardan foydalanishni istamaydi. Mablag' faqat cheklangan maqsadda, masalan, jinoyatchilarni topish uchun ishlatiladi. Professor so'zlariga ko'ra, immigratsiya sudlari muhojirlar ishlari bilan to'la. Tizim isloh qilinmaguncha ijobiy o'zgarish bo'lmaydi, deydi u. Greg Flakus, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Xo'sh, noqonuniy immigratsiya oqimini kamaytirish uchun nima qilish kerak? Prezident Barak Obama fikricha, yechim bu muhojirlarning vatanida. Zo'ravonlik va qashshoqlikdan to'ygan noiloj odamlar o'zga yurtdan boshpana izlamoqda. To'g'ri, masalani tubdan hal qilish uchun vakillar palatasi immigratsiya tizimi islohotiga yo'l ochish kerak. Bu haqdagi qonunga xo'p deyish kerak. Bu esa chegara xizmatchilari sonini bir necha ming kishiga oshirish, buning uchun moliyani ma'qullash degani.
Respublikachilar tanazzulda demokratlarni xususan prezidentning o'zini ayblaydi. Arizonadan senator Jon McCain so'zlariga ko'ra, 2013-yilda har 20 noqonuniy muhojirdan bittasi vataniga qaytarilgan. Muhojirlar chegarani kesib o'tishda davom etyapti. Ular AQShdan haydab solinmasligiga zarracha bo'lsa ham ishonsa, yo'lga otlanaveradi. Raqamlardan qiyos. Delaver shtatidan demokrat Tom Carper nazarida immigrant nima sababdan yurtini tashlab chiqayotganini aniqlash muhim. Life in parts of Guatemala. Guatemala, Salvador, Gondurasda tirikchilik nihoyatda og'ir, hatto hayot uchun xavfli. Shu yil o'zim guvohi bo'ldim. Mintaqada zo'ravonlik muntazam tarzda oshib boryapti. Bu yerda qotilliklar ko'lami dunyoda eng yuqori. Odam o'g'irlashlar, pul undirishlar odatiy tusga aylangan. Iqtisodiyotlar esa turg'un bir ahvolda. Fuqarolar uchun ish o'rinlari yaratilmayapti. Rigoberto Hernandez Salvadorda avtobus haydaydi. Xatarli albatta. Ertalab soat 4 da ish boshlayman. Birovga yoqmay qolsam, pichoqlab ketishadi tamom. Hayot qolish uchun pora berishga majburman. Meksikada ahvol o'xshash. Bu davlatdan odamlar ommaviy ravishda Amerikaga qochayapti. Lekin oxirgi raqamlarga qaraganda meksikalik muhojirlar soni biroz kamaygan. Boj va chegara himoyasi xizmatidan Jill Kerlikovski buni AQSh Meksika hamkorligi bilan tushuntiradi. We've seen those changes and I think qoradoriga qarshi kurashda ijobiy natijalarni kuzatdik. Meksika hukumati xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashga harakat qilyapti. Iqtisodiy imkoniyatlar ham borgan sari kengaymoqda. Kongress Obama ma'muriyat so'ragan qariyb 4 milliard dollarni ma'qullash ustida o'ylanmoqda. Pul noqonuniy muhojirlar oqimi bois vujudga kelgan gumanitar tanazzul yechimiga mo'ljallangan. Lekin bu mablag' bilan masala hal bo'lmaydi. Yechim notinch, beqaror davlatlarda u yerdagi hayotni yaxshilashga bog'liq, dedi arboblar. Texas shtatida nima ko'p immigratsion inshootlar. Bu markazlarda har kuni yuzlab muhojirlar qabul qilinadi. Qabul qilingach esa bu odamlarga yordam kerak. Diniy va xayriya tashkilotlarining bu borada xizmati katta. Rio Grande vodiysi katolik xayriya jamiyati chegarani kesib o'tgan muhojirlarga xizmat ko'rsatuvchi katta inshootga ega. Texas shtatining McAllen shahridagi bu muassasa har kuni 200 odamga yordam beradi. Ularni bu ahvolda ko'rish achinarli. Odamlar yuvinishga, oziq-ovqatga hamda kiyim-kechakka muhtoj. Ko'ngillilarimiz darhol yordam berishni boshlashdi. Mahalliy oilalar ham avtobus bekatiga borib, ularga ko'p narsalar ulashishdi. Muhojirlar salomatligini tekshirishda xayriya tashkiloti hukumat bilan hamkorlikda ishlaydi. Shifokor Marsela Riohasning aytishicha, kelganlarning 90% qattiq toliqqan va holsiz. Agar jiddiy kasallar bo'lsa, tez tibbiy yordam xonasiga jo'natiladi. Homiladorlikning so'nggi bosqichida bo'lgan ayollar ham bor. Ular hech qanday tibbiy yordamsiz bir oydan ortiq yo'l bosib kelgan. The journey itself is a high risk. Safarning o'zi har qanday odam uchun juda xatarli. Homilador bo'lish esa xavf darajasini yanada oshiradi. Chunki bunday odam qanaqa tibbiy yordam kerakligini bilmaydi. Ularning oldindan sog'liq muammosi ham bo'lishi mumkin. Chegarada qo'lga olingan muhojirlar McAllen shahriga olib kelinadi. Nazoratchi sifatida tajribaga ega Karl Hendersonga ko'ra, har bir odam uchun 4-5 soat vaqt ketadi. Bu odamlarning har biridan barmoq izlari olinishi, so'ng suratga tushirilishi kerak. Buni bolalar bilan qilishni o'ylab ko'ring. Balog'atga yetmaganlar bilan ishlash bo'yicha yoshiga qarab qoidalar har xil. Firibgarlik holatlari ham ko'p. Bir o'zi kelayotgan odam yo'lda yolg'iz bolalarni ko'rib qolsa, ular bilan kelishadi. Men sening tog'ang bo'laman, otang bo'laman, birga topshiramiz deydi. Agar bir o'zing bo'lsang, sen ham, men ham alohida qamoqqa kiramiz. Va u yerdan chiqishga bir necha oy vaqt ketadi, deyishadi ular. Hendersonning aytishicha, AQShga muhojirlarni noqonuniy olib kelish bilan shug'ullanuvchi jinoiy to'dalar qo'lida ko'plab odamlar mayib, majruh bo'ladi. Ayollarning 3dan 1 yo'lda zo'rlanadi. Hatto bolalar ham jinsiy tajovuzga uchraydi. AQSh chegarasiga yetib kelganlar esa butunlay boshqa odamlarga aylanishi mumkin. Chunki bir oylik safar davomida ular boshdan o'tkazgan qiyinchiliklar inson tabiatini butkul o'zgartirib yuborishi mumkin. Zlatisa Xauk, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun.
Eslatib o'taman, kundalik eshitirishlarimizni istagan paytingizda internetda tinglashingiz mumkin. Parabolik antenna bo'lsa, Toshkent vaqti bilan soat 1:00 har kuni kech 10:00 da. Yamalda esa 8:00 da tinglang. So'nggi yangiliklarni saytimiz amerikaovozi.com da yoritib boramiz. Jurnalimiz davom etadi. Amerikada ham millionlab musulmonlar roza tutmoqda. Ramazon xayr-ihson oyi, mamlakat bo'ylab iftorlar, turli tadbirlar o'tmoqda. AQSh islomiy yordam tashkiloti dunyo bo'ylab urush va tabiiy ofatlardan aziyat chekayotgan muhtojlar uchun mablag' yig'ish kechasini o'tkazdi. Qariyb 800 odam qatnashgan tadbir ko'plar uchun muqaddas Ramazon oyida mehr-shafqat ko'rsatish imkoni bo'ldi. I do try to make a special effort. Ramazonda ko'proq xayriya qilishga harakat qilaman. Men uchun eng muhimi yordamga muhtoj va mos so'ray olmaydigan odamlarni topish. Yosh bolalarim bor. Ular ham buni tushunishlarini istayman. Oyoqqa turib jamiyatimizga yordam berishlari kerak. AQSh islomiy yordam tashkiloti rahbari Anvarxonning aytishicha, Ramazon oyida ehsonlar hajmi keskin oshadi. 50% of all of our donations. Biz oladigan ehsonlarning 50% Ramazon oyida keladi. 6 oylik ishimizni 1 oyda qilamiz. Men bugun beradigan yordam unga haqiqatdan muhtoj, yordam so'rab duo qilib o'tirgan odam qo'liga boradi deb umid qilaman. Suriyada, Falastinda yetimlar bor. Har kuni yurakni ezadigan yangiliklarni eshitayapmiz. Biz ulardan yordamni ayamasligimiz kerak. Anvarxonning aytishicha, amerikalik musulmonlar nafaqat xorijdagi muhtojlarga, balki AQShning o'zida ham ehtiyojmandlarga ko'mak ko'rsatmoqda. Bu mablag' faqat uylar emas, o'zaro munosabatlarni ham quradi, deydi u. Arkansasda to'fon bo'ldi. Biz ularga tozalash ishlarida yordam berdik. Arkansasdagi bir keksa ayol musulmonlar haqida telekanallarda berilayotgan xabarlarga ortiq ishonmayman, dedi. 2 soat ketmasdan xona to'la amerikalik musulmonlar 200 ming dollardan ziyod mablag' yig'ishga muvaffaq bo'ldi. Takbir, mashallah. Ular bu xayrli ishlar orqali nafaqat o'zlari uchun ajr savob istamoqda, balki dunyodagi qashshoq odamlar uchun ham Ramazonning rahmat bo'lib yog'ilishini tilamoqda. Sara zaman Behzod Muhammadiy, Washington. YouTube'dagi kanalimizga kirsangiz, turfa xil mavzularda reportajlarimiz, ko'rsatuvlarimiz bilan tanishasiz. Amerika ovozi deb qidiring. Facebook, Odnoklassniki, Twitter, Moymir va VKontakte'da ham bormiz. Amerika manzaralari telejurnali, Amerika siyosati va hayoti, Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30'da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-kanalda. Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Telejurnalimiz davom etadi. Qo'shma Shtatlar nazarida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Inson huquqlari kengashi erkinlikni himoya qiluvchi bosh organ bo'lib qolishi kerak. Vashington uni moliyaviy va siyosiy jihatdan quvvatlashda davom etadi. BMT Inson huquqlari kengashining Jenevada o'tgan 26 sessiyasida Suriyadagi mojaroga doir 14 rezolyutsiya qabul qilindi. AQShning kengashdagi elchisi Kit Harperning aytishicha, hujjatda Suriyada inson huquqlari poymol etilishi, xalqaro qonunlarning buzilishi qoralanadi. Vaziyatning xalqaro jinoiy sudga oshirilmagani tanqid qilinib, jahon hamjamiyatining Suriya hukumatidan gumanitar tashkilotlar ishlashi uchun sharoit yaratish talabi yana bir bor ta'kidlanadi. Assad rejimi qotil rejim, o'z xalqini qirmoqda. Kengashda bu muammoga siyosiy yechim topishga qaratilgan har bir harakatga qo'l urishimiz kerak. Bu safar rezolyutsiya tez tuzildi. İlk bor mahalliy yoki xalqaro adliyani tilga olib, Suriya hukumatini javobgarlikka chaqiruvchi bandni hujjatga qo'shishga muvaffaq bo'ldik. Inson huquqlari kengashida ilk bor Ukrainada huquqiy ahvolga doir rezolyutsiya ham qabul qilindi. Hujjatda mamlakatdagi vaziyatni kuzatish va bu borada xalqaro hamkorlik qilishda davom etishga chaqiriladi.
Rossiya tasarrufiga o'tgan Qrimda davom etayotgan va Ukraina sharqida bo'lginchilar amalga oshirayotgan huquqbuzarliklar qoralanadi. Kengash Janubiy Sudan bo'yicha ham rezolyutsiyani ma'qullab, bu yurtda inson huquqlarining toptalishi va xalqaro gumanitar qonunning buzilishi qattiq tanqidga olindi. Jinsiy zo'ravonlik global muammo. Qay yurtga bormang, undan azob chekayotgan xotin-qizlar, bolalar, hatto erkaklarni uchratasiz. AQSh davlat kotibi Jon Kerri xalqaro kurashni kuchaytirishga chaqirmoqda. To all who say jinsiy zo'ravonlik yengib bo'lmas muammo deydiganlar eshitib qo'ysin. Aybsiz insonlarga qarshi qo'llanuvchi bu razillikni, bu illatni yo'q qilishga qodirmiz. Davlat kotibi Jon Kerri mojarolarda jinsiy tajovuzga barham berishga doir Londonda o'tgan sammitda so'zladi. We can establish new norms. Ayollar, qizlar va bolalarni hurmat qilishni burch deb bilamiz. Bu talabga amal qilmaydigan shaxslarni, razolatga yo'l qo'yadiganlarni javobgarlikka tortamiz. Jinsiy zo'ravonlik azaliy nuqson. Minglab yillardan beri talovchi armiyalar xalqni tahqirlab zo'rlaydi. Kongo, Sudan, Bosniyada yaqin o'tmishda ro'y bergan jinsiy tubanliklar bunga misol. So what do we need to do? Xo'sh, nima qilish kerak? Ayollar va erkaklarga qarshi har qanday jinsiy qabihlikka qarshi turaylik. Bunga chidash yo'q. Har bir davlatda qoida bir bo'lsin. Jinoyatchilar qilmishi uchun jazolansin. Saytimizda Amerika va Markaziy Osiyo davlatlari orasidagi rishtalar, aloqalar, ular ortidagi omillarni yaqindan yoritib boramiz. Shuningdek, xalqaro maydondagi muhim o'zgarishlar bilan ham tanishasiz. Xususan, Ukrainadagi voqealar, Rossiya va G'arb orasidagi munosabatlar. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar. Tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz, siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Oftobdan quvvat olayotgan oliygohlar. Amerika tuba xolisi biz qizil tanli emasmiz deydi. New York'tan qimmat uy-joy sotib olayotgan chet elliklar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Vashingtondagi ikki oliygoh energiyaning yarmini endi 400 km narida joylashgan quyosh stansiyasidan ola boshlaydi. Bu bilan har yili millionlab dollar tejaladi. Talabalar orasida tabiat himoyasiga e'tibor juda katta. Amerika universiteti binolari tomida quyosh batareyalari o'rnatilgan. Ular orqali elektr quvvati olinadi. Amerika universiteti, George Washington universiteti hamda bu universitet qoshidagi kasalxona Duke Energy Renewables quvvat kompaniyasi bilan shartnoma tuzishga muvaffaq bo'ldi. Bu shirkat Shimoliy Karolinada 3 ta quyosh energiyasi stansiyasini qurishni rejalagan. Ulardan Vashingtondagi universitetlarga elektr quvvati uzatiladi. Amerika universiteti rahbariyatidan Doug Kudravetsning aytishicha, vaqt o'tgan sari bu yashil shartnoma foydasi ham oshib boradi. Over the next 20 years, brown power. Kelasi 20 yilda an'anaviy quvvat narxi oshishda davom etadi. Bunga ishonchimiz komil. Uning hamkasbi Kris O'Brien neft, gaz yoki ko'mir kabi an'anaviy manbalardan olingan energiyaga qaraganda quyosh energiyasi tabiat uchun bezarar ekanini aytadi. It's the right thing. Ijtimoiy adolat uchun kerakli narsa bu. Zero iqlim o'zgarishidan kambag'allar eng ko'p aziyat chekadi. Qayta tiklanadigan energiya manbalari kambag'allar uchun kamroq zarar degani. Quyosh energiyasida ishlaydigan inshootlar dunyo bo'ylab ko'paymoqda. Duke Energy Renewables kompaniyasining yangi bo'limi 400 million quyosh batareyalarini o'rnatib, yiliga 123 million kilovatt-soat elektr toki ishlab chiqaradi. Tabiatga zararning kamayishiga kelsak, bu yo'llardan 12,5 mingta avtomobilni olib tashlash bilan barobar. Bu quyosh energiyasining innovatsion yangi turdagi biznes modeli. Tomda batareyalar uchun joy bo'lmasa ham,
quyosh quvvatidan foydalanish mumkinligini namoyish qilyapmiz. Stansiya bilan biznes aloqa o'rnatish kifoya. Ron Resch bu sanoatning rivojlanayotganini e'tirof etsa-da, dunyoning eng yirik iqtisodi bo'lgan Qo'shma Shtatlarning energiyaga bo'lgan barcha ehtiyojlarini u orqali hozircha qoplash imkoni yo'qligini aytadi. Ammo batareyalar va boshqa uskunalar arzonlashmoqda. Moliya sohasida ham o'zgarishlar bor. Demak, oftob quvvatidan foydalanish imkoniyatlari ham asta-sekin kengayaveradi. Ayni vaqtda Amerika universiteti talabalari bino tomida qahva uchun suv istayapti. Bu bir necha qavat pastda joylashgan do'kon elektr toki kamroq ishlatilayotganini anglatadi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Poytaxtida Qizil Talilar deb nomlangan futbol komandasi bor. Tuba aholi unga qarshi. Qizil Talilar nomi qabilalarga nisbatan haqorat deb tushuniladi. Hukumat ham shu fikrda. Lekin jamoa egalari guruh nomini o'zgartirmoqchi emas. Masala hozir sudga oshirilgan. Apache, Pueblo, Choctaw, Chippewa and Crow. Tuba aholi vakillari yaqinda televideniya orqali mana bu reklamani namoyish qildi. Resilient. Native Americans call themselves many things. The one thing they don't. Amerikalik hindular o'zini qizil talilar deb atamaydi deyiladi bu videoda. Qizil talilar futbol jamoasi nomi. Jamoa tamg'asi bor reklama mahsulotlari hindular shaniga dog' tushiradi deydi faollar. Ammo jamoa nomi o'zgarmayapti. Klub sohibi Dan Snyder hindular shikoyatini e'tiborsiz qoldirdi. Biz bir-birimizni qizil tanlilar deb atamaymiz. Lekin mamlakatning sharqiy sohilidagi bir odam bu nom deb millionlab dollar pul qilyapti. 18-iyul kuni patent va savdo belgisi idorasi hindular arzini qondirib, Redskins Qizil talilar savdo belgisini haqoratomuz deb topdi. Undan reklama mahsulotlarida foydalanishni taqiqladi. Agar bu qaror sudda tasdig'ini topsa, jamoa qizil talilar tamg'asi bor mahsulot savdosiga oid alohida huquqdan mahrum bo'ladi. Jamoa advokatlari masalani apellyatsiyaga berdi. Ish 10 yil davom etishi mumkin. Bruce Fein konstitutsion huquq bo'yicha mutaxassis. AQSh bosh qonunida birinchi tuzatishga ko'ra, qizil talilar o'zini istagancha atashga haqli deydi u. Qizil tanlilar nomini saqlab qolish kerak. Fransuz filozofi Voltaire aytganidek, gapinga qo'shilmayman, lekin bu sening fikring. Hozir jamoa nomi va belgisidan foydalanish reklama mahsulotini sotishda alohida huquqqa ega. Ammo sud ham nomni almashtirish kerak deya hukm chiqarsa, jamoa suvenirlar savdosidan millionlab dollar daromad yo'qotadi. Patent agentligi qarori hindular uchun katta ahamiyatga ega, chunki qizil talilar futbol maydoniga chiqqanida bu elat o'zini haqoratlangan sezadi. Washingtondan Jessica Berman, Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi. Osmono'par binolari bilan ta'minlangan Nyu-Yorkda ko'chmas mulk azaldan qimmat, lekin bozor hamisha chaqqon. So'nggi yillarda xorijiy xaridorlar ko'paygan, ayniqsa Rossiya va Xitoydan. Bu shimoliy yarim shardagi eng baland bino tasviri. Nyu-Yorkning mashhur markaziy parki yaqinidagi g'arbiy 57-ko'chada joylashgan imorat. Hali qurib bitkazilmagan bu binoda xonadonlarning aksariyati sotib bo'lindi. Narxi 90 million dollardan ziyod 2 kvartiraga ham xaridor topildi. Bino direktori Ginny Woodbury bizga 19 million dollarlik xonadonni ko'rsatmoqda. Shift balandligi 3 metrdan oshiq. Binodagi eng baland shift bu. Arxitektor Christian de Portsampark devorlarga poldan shiftgacha derazalar o'rnatgan. Bu holda siz nihoyatda go'zal manzarani ko'rasiz.
Yangi xonadonlar sohiblarining aksariyati xorijliklar. Sotheby's International firmasi brokerlari Nikki Field va Daniel Chan Xitoyga tez-tez qatnaydi. Hammasi Nyu-Yorkka kelishga ishqiboz. Well, I think US Chunki bu yerdagi siyosiy vaziyat barqaror. Shaharda ko'chmas mulk sotib olsangiz, pulingizni xuddi seyfga qo'ygandek bo'lasiz. Xarajatlar qoplanadi, mulk narxi oshib boradi. Mulkning musodara qilinishidan qo'rqmasa ham bo'ladi. Ammo yaqinda bu binodan biroz narida bundan-da balandroq imorat qad ko'tarmoqda. Markaziy parkning shundoq yonida. Xitoylik xaridorlar shunga qiziqadi, deydi Chan. The first thing came to their mind is ular birinchi navbatda markaziy parkni so'raydi. Xaridorlarning aksariyati bog' ko'rinib tursin, uyim markaziy park qo'ynida bo'lsin deydi. Nyu-Yorkning Manhattan rayonidagi ko'chmas mulkni sotib olishda xitoyliklar tarixda ilk bor ruslardan o'zib ketdi. Birinchi o'rinda hamon kanadaliklar. Some of them are fleeing regimes that they're concerned about. Ba'zilar vatandagi tuzumlarning qulashidan yoki milliy valyutaning beqarorlashishidan xavotirda. Xitoyni oladigan bo'lsak, albatta, ularning hammasini yomonlamoqchi emasman, lekin mamlakat ichida korrupsiyaga qarshi jiddiy kampaniya ketyapti. Nyu-Yorkka kelganlar yashirgan pulini olib kelib, bu yerda boshqa odam nomiga ko'chmas mulk sotib olyapti. Tanqidchilar esa bu xonadonlarni faqat o'ta badavlat odamlar sotib olishi, bu esa tengsizlikni chuqurlashtirayotganini aytadi. Ko'p kvartiralar yil bo'yi bo'sh turadi. Chet ellarda boylik orttirganlar mulkdan soliq ham to'lamaydi. Xorijliklarga mulk sotish tarafdorlari ham bunday amaliyot natijasida ko'chmas mulk narxi osmon baravar bo'lganini aytadi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Mamlakatdagi o'rta maktablardan birida bolalar robotlar va boshqa antiqa asboblar yasaydi. Aniq fanlar bo'yicha oldinda. Talabchaligi bilan tanilgan maskan, o'quvchilarning o'ziga ishonchi juda baland. Me'yor degan narsa osmonda. Maryland shtatidagi o'quv maskanida asosiy ixtisoslik matematika va boshqa aniq fanlar. 4 musobaqada qatnashdim. Birinchisi Intel kompaniyasining fan va muhandislik bo'yicha tanlovi. Har xil algoritmlarni o'rganib chiqdim. Internetda xavfsizlik tizimini mustahkamlash vazifasi berilgan edi. Oddiy maktablardan farqli Pulsville'da bolalar har xil yo'nalishda o'qiydi. Gumanitar fanlar bo'limi ham bor. Global iqlimdagi o'zgarishlarni o'rganuvchi dasturimiz bor. Termodinamika va kvant mexanikasi kabi darslar bor. Tanqidiy, tahliliy fikrlashni, muammolarni hal qilishni o'rgatamiz. Bolalar 11 sinfni tugatgandan keyin haqiqiy laboratoriyada amaliyot o'tashga tayyor bo'ladi. O'quvchilarimiz ilm-fan, matematika, kompyuter texnologiyasidan bilimli. Bu maktablar 1200 o'quvchini bahosi, test ko'rsatkichi, insho va tavsiyaga qarab tanlaydi. Ilm-fan va matematikadan tashqari global ekologiya bo'limi ishlayapti. Unda ham ijtimoiy, ham aniq fanlar birga o'qitiladi. O'rganganimizni ochiq havoda, tabiat qo'ynida sinashga chiqamiz. Mana shu joy yoqadi menga. 10 sinfda hukumatlar qanday ishlashini muhokama qildik va Kongressga borib senatorlar bilan gaplashdik. Raqobat shu qadar shiddatli ekan, bolada o'qishdan boshqa biror narsaga vaqt qoladimi? Albatta, deydi o'quvchilar. I certainly study a lot. Pulsville maktabida debatlar klubi a'zosiman. O'tgan yili ham, joriy yilda ham klub prezidenti bo'ldim. O'qishga kirgan yilimdan boshlab bahslarda qatnashib kelaman. San'atdan tortib biologiya, salomatlik fanlarigacha hammasi bor. Bola qiziqishi va qobiliyatiga qarab istaganini tanlaydi. Bugungi ko'rsatuvimizga shu yerda yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Siz bilan xayrlashar ekanmiz. Xonadoningizga tinchlik va xotirjamlik, baraka va faqatgina xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.